O'rmonda bir ayiqcha yashar edi. U yoz faslini juda yaxshi ko'rardi. Yozda yegulik ko'p, kun issiq, o'rmonda mazza qilib o'ynash mumkin. Lekin kunlar o'tib qish kelibdi. Ayiqcha bir kuni ertalab o'rnidan turib oynadan qarasa, hamma yoq oppoq qor bilan qoplanibdi. U juda xafa bo'lib ketibdi. Qishning sovuq kunlarida o'rmonda o'ynay olmasligini o'ylab, yuragi siqilibdi. Issiq yoz kunlarini sog'inib, o'sha kunlarning tezroq kelishini orzu qilibdi. Shularni o'ylab, oynadan ko'chaga qarab turganida o'rmon hayvonchalari birin-ketin tashqariga chiqa boshlashdi. Ana, jirafa bilan kiyik. Ular anavi yerdagi muz qoplagan ko'lda chang'i uchishyapti. Toshbaqa esa kosasida tepalikdan mazza qilib sirpanyapti. Ularning xursandliklarini qara, xuddi qish kelishini kutib turganga o'xshaydilar. Ular yozni sog'inishmaydiyam, dedi ayiqcha o'ziga o'zi. Shu payt eshikdan jirafa kirib keldi. "Salom, ayiqvoy, nima qilyapsan?" deb so'radi. "Xafa bo'lyapman", dedi ayiqvoy. "Nimadan xafa bo'lyapsan?" "Yozning ketib qolganiga xafa bo'lib, uni kutyapman." "Bunday xafa bo'lishingdan foyda bormi?" so'radi jirafa. "Albatta bor. Men xafa bo'lib, yozni kutsam, u tezroq keladi", dedi ayiqcha. "Men ham yozni yaxshi ko'raman. Unday bo'lsa kel, birgalashib xafa bo'lamiz", dedi jirafa. Shunday qilib, ular birgalashib xafa bo'la boshlashdi. Birozdan so'ng jirafaning yuragi siqilib ketdi va "Ayiqvoy, xafa bo'lish bunday qiyinligini bilmagan ekanman. Sovqotib ketdim. Tashqarida chang'i uchayotganimda isib ketgandim. Men biroz isinib kelay, keyin yana sen bilan xafa bo'laman", dedi va ayiqning javobini ham kutmasdan uydan chiqib ketdi. Ayiqvoy bir o'zi qoldi. U jirafaning qaytishini kutardi. Vaqt juda imillab o'tar, soat go'yo to'xtab qolgandek edi. Kech tushib barcha jonivorlar uylariga tarqalishdi. Ayiqvoy ham o'rniga yotib uyquga ketdi. Ertasiga ham xuddi kechagidek ayiqvoy deraza oldida turar, hayvonlar esa qiychuvlashib tashqarida o'ynashar edi. Jirafa kechagi bo'lgan voqeani toshbaqa va ukiga aytib berdi. Buni eshitgan uki ayiqvoyning oldiga keldi. "Ha, ayiqvoy, yozni kutib charchamadingmi?" deb so'radi. "Charchadim, lekin nima qilay, kutmasam u kelmaydi-da." "Sen uni kutsang ham, kutmasang ham yoz o'z paytida keladi", dedi ukki. "Sen uni ko'rdingmi? U senga shunday dedimi?" so'radi ayiqvoy. "Uni ko'rmasam ham buni bilaman. Senga vaqtni tez o'tkazish yo'lini o'rgataymi?" "O'rgat", dedi ayiqcha sevinib. "Agar vaqt tez o'tsa, yoz ham tezroq keladimi?" "Agar vaqt tez o'tsa, sen yozning kelganini sezmay ham qolasan." "Yo'g'-e", dedi ayiqcha ishonqiramay. "Shunday bo'lishi mumkinmi?" "Ishonmasang kel, sinab ko'ramiz. Avval kunning tez o'tib, kech tushib qolishini xohlaysanmi?" "Xohlayman", dedi ayiqvoy. "Unday bo'lsa, mana senga chang'i. Men bilan yur", dedi ukki. Ular oppoq qor qoplagan o'rmonga chiqdilar. O'rmon jonivorlarning quvnoq tovushlari bilan to'lgan edi. "Endi bizga qo'shilib chang'i uch, qorbo'ron o'yna", dedi ukki. Ayiqcha tezda ularga qo'shilib ketdi. Chang'i va chana uchaverib isidi. Quyoncha bilan birgalashib qorbobo yasadi. Bir mahal oyisining chaqirgan ovozi eshitildi. Atrofga qarasa, kech tushib qolibdi. Nariroqda o'ynayotgan ukkining oldiga borib, "Ukkivoy, to'g'ri aytgan ekansan, qara kech tushib qolganini sezmay qoldim", dedi. "Unday bo'lsa ertaga yana chiq, birga o'ynaymiz. Har kuni biz bilan mana shunday o'ynasang, qishning tugab, bahor va yoz kelib qolganini sezmay ham qolasan", dedi ukki. Ayiqvoy ukkining aytganini qilishga va'da berib, oyisining oldiga yugurib ketdi.